Olib beraman biron kun. Biron kun olib beraman. O'zini yaxshi tutsa. Nargiz. Nargiz. Ha. Jonim. Shu Misrga tashqari. Bitta tanla qarang. Tanla. Chiroylimikan? Bitta olamiz. Yangangga yoqsa kerak. Yoqdimi shu? Ana u yerda 4 dollardan kepka sotayotgan ekan, qimmat ekan deb olmadim da, pulimni ekonom qilay deb. Qimmat narsani toqib oladi, ko'zini to'rtta qilib o'tiradi. Qalay olib bermaysan? Mayli, singillarimiz sog' bo'lsin. Minnatlarim. Mana Nargizni qarang, ertalab telefon qilib, aka nonushta qilib oling deydi. Qolmay qolmasin ovqat deydi. Singlim bo'lganligi uchun, nimadir olib berganim uchun emas.